How can you fight the waste? My idea is involve the best chef in the world. Maqsadim oxirgi 20 yilda haddan tashqari quloch yoygan isrofgarchilikka chek qo'yish. Hozir jahonda 800 milliondan ortiq odam och nahor yashaydi. Lekin 1.5% odam ortiqcha vaznli. Har yili 1 milliard tonnadan ko'proq mahsulot esa chiqindiga chiqarilmoqda. You can't pretend that the bread that is stays. Albatta, 3 kunlik nonni yangi deb taklif qila olmaymiz. Lekin uni qayta isitib yoki pishloq, balki tuxum bilan qorishtirib yoki qo'zi qorin sho'rvasiga qo'shib pishirsangiz, antiqa bir taom bo'ladi. And create bread crumbs and mix with some parmigiano reggiano or some eggs and create noodles in a broth of mushrooms. It's going to be delicious.